Assalomu alaykum. Smart IT Python dasturlash kursi bugungi mavzuyimiz bool, ya'ni mantiqiy toifalar. Demak, bool toifasida bunda faqat ikkita o'zgaruvchisi bor. Ya'ni masalan, butun sonlar 1 2 3 4 5 6, float sonlar 1 5, 1 6 shunaqa, ya'ni haqiqiy sonlar edi. Boolda bo'lsa faqat bunaqa qiymatlari ikkita. Birinchisi true, ikkinchisi false. Ya'ni boolean toifasiga faqat true, false'lar kiradi, boshqa hech narsa kirmaydi. Endi qaranglar, bugungi mavzuyimizda sizlar bilan bool, ya'ni bool funksiyasi, keyin and, or, not kalit so'zlardan foydalanamiz. Endi boshladik mavzuni. Demak, bool nima o'zi? Masalan, mana kiritib ko'ramiz. Qaranglar, print 10 ni kattami 9 deymiz, ya'ni 10 9 dan katta deymiz. Ishlatib ko'ramiz. Ishlatib ko'rsak true chiqdi. Ya'ni 10 ning 9 dan kattaligi nima bizlarda? Rost. Kelinglar shuni kichik deymiz. 19 dan kichikmi? Yo'q, albatta. Mana dasturimiz bizlarga aytayapti, false deyapti. Ya'ni katta kichik belgisidan true false javob olyapmiz. Kelinglar shuni teng deb ko'ramiz mana. Mana false. Ya'ni 10 9 ga teng emas. Mana endi qaranglar, print nima deymiz? True, uzr, katta bilan true and true deymiz. Nima degan? True va true degan. True va true nima bo'ladi? Hamma o'zi aytdilar, true dedi, hech kim false degan bo'lmasa kerak. Endi bu rost, ya'ni rostga rostni mantiqiy ko'paytirsak, bizlarda javob rost chiqadi. Ya'ni bu nima? Rostlik tablitsasida mavjud. Ya'ni rostlik tablitsasi haqida to'xtalamiz. Qaranglar, rostlik tablitsasida nima deyilgan? Bizlarda boya aytganimdek and, or, not, ya'ni va yoki emas degan kalit so'zlardan foydalanamiz. Mana a o'zgaruvchimiz birinchi qiymati true, ikkinchi qiymati true, 3 false, false. Ya'ni bimiz false true qilib belgilab oldim. Bu kombinatorika hisoblanadi. Ya'ni endi qaranglar, a and b deydi. Ya'ni a va b. True ga true va false. True va false javob nima bo'ladi? Endi qaranglar, true va false deganda javob false bo'ladi. Sababi bu and degan kalit so'zida har doim a ham b ham ikkalasi ham birdaniga true bo'lsa, ya'ni birdaniga to'g'ri bo'lsagina bundan true degan javob qaytadi. Mana masalan olib ko'ramiz. Mana true and false deb ko'ramiz. Mana ishlatib ko'raylik. Ya'ni mana false javob qaytdi. Ya'ni true va false deydi. Ya'ni bu degani to'g'ri mantiqiy ko'paytiruv xato deydi. Bu albatta xato bo'ladi. To'g'ri bilan xato aralashsa xato bo'ladi. Endi qaranglar. Endi true va true deydi. Nima deganim? Endi degan ikkalasi ham true bo'lsagina true bo'ladi degan. Demak, true. False and false. Ikkalasi ham false bo'lsa albatta false bo'ladi. Bittasi true, bittasi false bo'lsa-chi, false bo'ladi. Endi bu or haqida to'xtalamiz. Or, ya'ni yoki a yoki b. Ko'rib turibsizlar? Yoki bu to'g'ri bo'lsa, yoki bu to'g'ri bo'lsa chiqar deydi. Yoki bu to'g'ri bo'lsa, yoki bu to'g'ri bo'lsa ekranga chiqar deyapti. Yoki xohlagan bittasi deyapti. Agar ikkalasi ham false bo'lsa, ikkalasi ham xato bo'lsa, bizlarga ekranga xato javob chiqaradi. Agar ikkalasidan bittasi to'g'ri bo'lsa, ekranga to'g'ri javob chiqaradi. Endi qaranglar, aytganimdek true, false. Yoki a true, yoki b true deydi. Qaysisi bir true bormi ichida? Bor. Demak, true bo'ladi. Mana true deydi. Ikkalasi ham true, unda albatta true bo'ladi. Mana false, a ham false, b ham false. Yoki ikkalasida ham true yo'q deydi. Demak, bu false, ikkalasi ham xato. False, true. A true mi yo'q, b true mi yoki da true. Demak, false yoki true albatta true bo'ladi. Endi bizlarda not degan kalit so'z bor. Bu degan inkor, ya'ni inkorlaydi. Mana not a deydi. Endi qaraymiz. Not a. A ning birinchi qiymati true edi. Not true. True emas bo'lsa nima bo'ladi? Ikkinchi o'zgaruvchimiz, ikkinchi qiymatimiz bizlarda false edi. Ya'ni true emas bo'lsa o'z-o'zidan xato bo'ladi. Mana yana true emas, xato. Endi false emas, false deydi. Xato emas bo'lsa true bo'ladi. Xato emas bo'lsa true bo'ladi. Ana oddiygina chiqdi. Bu bizlarda rostlik jadvali hisoblanadi. Buni yodlab olishingizlar kerak. Endi qaranglar, buni end deganni bizlar ko'paytiruv desak ham bo'ladi. Ya'ni hozir ko'ramiz. Mana
Pastga yozib beraman sizlarga. Mana ko'paytiruv deb atasak ham bo'ladi. Endi bu aslida xato narsa, faqat faraz qilish uchun hozir aytyapman sizlarga. Masalan mana true deganni bizlar 1 deb belgilaymiz, false deganni 0 deb belgilaymiz. Mana buni 1, buni 1. Demak false nima edi? 0, false 0. False 0 bo'lsa true 1, to'g'rimi? Ya'ni o'z matematikada ham 1 rostlik belgisi, matematikada deyapman, dasturlashda 1 rost, 0 xato degan. Ya'ni 0 yolg'on bo'lgani uchun, son bo'lmagani uchun xato, 1 to'g'ri. Endi qaranglar. 1 ga 0 ni ko'paytirib ko'ringlar, nima chiqadi? 0 chiqadi. 0 bizlarda nima edi? False edi. Endi qaranglar. 1 ga 1 ni ko'paytirib ko'ringlar, nima chiqadi? True chiqadi. Ya'ni 1. Endi 0 ga 0 ni ko'paytirib ko'ringlar, 0. 0 ga 1 ni ko'paytirib ko'ringlar, 0. Ko'rdingizmi? Mana 0 false, 0 true, true. Ana, ya'ni bu oddiy ko'paytiruv desak ham bo'ladi. Uning uchun true ga 1 qiymat, false ga 0 qiymat berib ko'paytirsanglar ham bo'ladi. Agar esingizlarda turmasa, bu sizlarga ozgina tushuncha bo'lishi uchun. Endi bu bizlarda or deganimiz plyusning o'rnini bosa oladi. Ya'ni mana 1 ga 0 ni qo'shinglar, necha bo'ladi? 1. 1 ga 1 ni qo'shinglar, necha? 2. Endi qaranglar. Hozir keyinchalik shu haqida yaxshi tushundiraman. Python dasturlash tilida, ya'ni boshqa dasturlash tillarida ham shunaqa. Ya'ni 0 dan tashqari hamma son true. Ya'ni 0 emas bo'lsa, masalan -1 bo'lsin, 2 bo'lsin, 1000 bo'lsin, million bo'lsin, hammasi true qiymat qabul qiladi. Ya'ni bu 2 deganimiz ham true degani. Endi 0 ga 0, 0, 0 ga 1, 1. Endi bu not degani aytdim emas. Ya'ni faqat men bu berilgan qiymatni teskari ma'noga o'girib qo'yadi. Masalan, true bo'lsa false qiladi, false bo'lsa true qiladi. Endi bu rostlik jadvalini yaxshilab yodlab olinglar. Endi sizlar bilan ozgina misollarga qaytsak. Boya aytganimdek, mana ko'rsam print false or false. Mana ikkalasi ham false chiqdi. Or degan nima qilish kerak edi? Bittasi true bo'lishi kerak edi. True degan end bo'lsa ikkalasi ham true bo'lishi kerak edi. O'shanda true chiqadi. Endi men notni bir ko'rsatib o'tay endi. O'zlaringiz yozib ko'rishingizlar ham kerak edi bu. False. Ishlatib ko'ramiz. Mana true qiymat chiqdi. Endi sizlarga boya aytganimdek, buni kommentariy qilib qo'yamiz. Qaranglar. Print deymiz. Ya'ni endi bool degan funksiyamiz bor. Ya'ni bool 0 degan sonni nima qiladi? Bool toifaga o'giradi. Ya'ni true false ga o'giradi. Mana tekshirib ko'ramiz. Mana false chiqdi. Endi xuddi shuni pastda tekshiramiz. O'zidan copy-paste qilib. Endi bu necha dey? 1 deb ko'rsatay. 1 desa mana false 0 true 1. Endi qaranglar, shunga o'rniga любой son yozaman. Mana bar true chiqdi. Boya 2 deganimda bu ham true chiqdi. Endi qaranglar. Endi shuni ozgina biz satr haqida ham aytgan edik. Satr qilamiz. Bool toifaga o'giramiz. Ya'ni mana bool degan funksiyamiz bu o'sha mana bu kiritilgan narsani bool toifaga o'giradi, ya'ni true false ga o'giradi. True false ni bo'lsa Python shundoq chiqaradi. Print deganimiz shundoq chiqaradi. Masalan, hello. Nima bo'ladi javob? Aytinglar. Mana albatta true bo'ladi. Ya'ni bu yerda satr mavjud. Satr mavjudligi bu true degan, ya'ni rost degan. Agar endi ko'ringlar, mana print shuni kelinglar. Uzr. Mana bool deymiz. Bo'sh satr, mana ko'rdingizlar, orasida hech narsa yo'q, bo'sh satr. Mana true, bo'sh satr, hech narsa yo'q satrni bu false deyapti. Ya'ni xato, bu yerda satr yo'q degan ma'noda kelyapti. Qaranglar, lekin bu false degani emas. Sabab bu yerda bizda nima bor? Bo'shliq bor, ya'ni probel bor. Probel ham belgi bu. Mana ikkalasi ham true chiqdi. Sizlar yana probel borni false chiqaradi deb o'ylamanglar. Mana false, ichida probel ham hech narsa yo'q bo'lsa, u false bo'ladi. Endi hozir sizlarga bir narsa aytib ketay. Endi keyingi darslarimizda bizlarda list, nimalar bor? Array, massive, dictionary, funksiya deganlarimiz bor. Aytib qo'y, o'shalardan, ya'ni funksiya bo'lsa, funksiyadan bo'sh javob qaytsa false bo'ladi. Qolgan hamma vaziyatda boolimiz true bo'ladi. Masalan, dictionary mana, masalan, list olamiz. List, ya'ni bu listning belgisi, bu nima o'zi? Listimiz pustoy.
Mana ishlatib ko'ramiz. Mana false chiqdi. Endi ichiga masalan 1, 2 deb yozamiz. Listda 2 belgi bor. Endi mana true chiqdi. Yaxshilab e'tibor beringlar. Ertaga funksiya yo boshqa narsa o'tganimizda ham, ya'ni bo'sh javob qaytsa, hech qanaqa javob yo'q yoki bo'sh satr, bo'sh list bo'lsa ham bo'sh bo'lsa, u yoki son qaytganda javob 0 bo'lsa, ya'ni satrning bo'sh bo'lsa, list boshqa narsalar bo'sh bo'lib, funksiyadan javob yo'q bo'lsa, bu false bo'ladi. Qolgan hamma vaziyatda true bo'ladi. Shuni esdan tutinglar. 0 degan sonimiz false, qolgan hamma sonimiz nima ekan? True ekan. Xuddi shunaqa. Bo'sh satrimiz false, qolgan hammasi true. Endi qaranglar, Pythonda 0 degan qiymat yo'q. 0 degani bu, masalan, funksiyadan yoki qanaqadir joyda bo'shliqni aytiladi. Javobi 0 emas, 0 emas, 0. Ya'ni bu bo'shliq degan ma'noda hech qanaqa u yerda, masalan, operativkada xotiradan joy egallagan, lekin bo'shliq. Hech narsa yo'q. O'sha masalan print bu Pythonda none hisoblanadi. None. Ya'ni none degan hech narsa yo'q degani, bu javob yo'q. Shunaqa ma'nolarni anglatadi. Mana none deb yozsak, none deb chiqadi, uzr. Buni none nima qilishimiz kerak bizlar? Bool degan toifaga o'girishimiz kerak. Mana bool degan toifaga o'girdik. Mana false chiqdi. Ya'ni none deganimiz false. Demak, sizlar endi qaranglar, mana bool funksiyasini tushunib oldingizlar. Ya'ni kiritilgan hamma mana bu string, intlarga o'xshagan ichidagi narsani boolga o'girib beradi. Demak, hamma pustoy yoki 0 degan sondan yoki pustoy qiymatlardan false javob qaytadi, qolgan hammasidan true javob qaytadi. Buni yaxshilab tushunib oldingizlar va mana bu rostlik jadvalini ham yodlab olinglar. Yodlash qiyin emas, uni yodlash shart emas, tushunib olinglar va shu bo'yicha endi misollar ishlashga o'tamiz.